Kanalimizni monitorlarni полностью Android sistema aylantirib beramiz. Biza bunun uchun CarPlay установка qilib beramiz. CarPlaylarimiz чист originallari keldi. 4'e 64 gigabaytligi ko'rdingizmi, bolalar, ishlashlar вообще четкий, qatmaydi. И bu narsamizda полный antiradallar ham ishini berganmiz, скачать etib. Buning uchun, скачать uchun Play Marketlarimiz ham mavjud buning ichida. Ko'rdingizmi, YouTube'lari полный, hamma приложение qilsangiz bo'ladi. Ya'ni antiradar uchun kontrakamlar ham полностью установка qilib berganmiz. YouTube'ga kirasizlar, YouTube'lar ishlashlari четкий, qatmaydi. Birebir четкий ishlaydi. Qaranglar, звук chiqarishlari, звук chiqarishdan e'tibor berasizlar. Ko'rdingizmi? Ishlashlari четкий, qatmaydi, hech qanday o'ylanib ham o'tirmaydi. Girasizlar, YouTube'larni ko'rdingizmi? Birebir четкий ochib berib turibdi. Xullas, bolalar, bu narsamiz универсальный CarPlay bo'ladi.